Urologik muammolarni turkiyalik mutaxassis Yunus Tur bilan bartaraf eting. Prostata shamollashi, prostata bezi yallig'lanishi, peshobga tez-tez qatnash, qonchilash, achishish, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflik, tez bo'shanish kabi holatlar sizda uchrayaptimi? Darhol turkiyalik mutaxassis Yunus Turga murojaat qiling. Turfolam sizga eng ishonchli va halol mahsulotlarni tavsiya qiladi. Prostata muammosi bo'yicha 200 mingdan ortiq mijozning ishonchini qozongan halol va ISO sertifikatiga ega uzoq yillik tajriba mahsuli Prostamix mahsuloti uchun 55 kodi bilan 503-2200 raqamiga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. RIA agentligini xabar qilishcha, 9-sentyabr kuni tongda Ukraina armiyasi Kurskda quruqlik orqali harakatlana olmasligini tushunib yetib, Kurskdagi Tyotkina qishlog'iga taqiqlangan kimyoviy moddalarga boyitilgan dronlar orqali tinch aholi istiqomat qilayotgan uylarga zarba bergan. Natijada Tyotkina qishlog'idagi 8 uy yonib kulga aylangan. Qurbonlar va jarohat olganlar sonini Rossiya Mudofaa vazirligi hali e'lon qilganicha yo'q. Rossiyalik siyosatchunos Sergey Markovni bildirishicha, Ukraina taqiqlangan kimyoviy qurolni tinch aholiga qarshi qo'llab, o'zi uchun navbatdagi hukmni o'qidi. Markovning urg'u berishicha, agar Kiyevning harakatlari shu tarzda davom etadigan bo'lsa, navbat so'zsiz yadro quroliga ham yetib boradi va Rossiya Ukrainani qayta davlat sifatida shakllanmaydigan holga keltirishi. Sergey Markovni bildirishicha, Rossiya bordi-yu, Kiyevni taqiqlangan qurollari uchun xuddi uni o'zi kabi jazolaydigan bo'lsa, Moskva Kiyevga taktik yadro quroli qo'llashi mumkin. Bunda yadro quroli ma'lum bir hududga nisbatan ishlatilib, uni radiatsiyasi ham belgilangan hududning ichida qoladi va Rossiya hududida ishlab chiqarilayotgan so'nggi turdagi raketalar orqali Rossiya Mudofaa vazirligi Kiyevga shunday javob berishi mumkin. Endi Isroilni Suriyaga boshlagan yurish haqida to'liqroq axborot beramiz. Al-Mayadin agentligini ma'lum qilishicha, Isroil 8-sentyabrdan 9-sentyabrga o'tar kechasi Suriyaga kiruvchi samolyotlar orqali 15 ta raketa bilan zarba berdi. Ashkelon va Ashdod shaharlaridagi Sahal avia bazasidan parvoz qilgan samolyotlar Suriya poytaxti Damashq, Xom va Tartus shaharlarini bombardimon qildi. Saudiya Arabistonini Al-Hadad telekanalining axborotiga ko'ra esa, Isroil Suriyaga Hizbullohning bir qancha liderlari uni hududida jon saqlayotgani uchun zarba berdi va endi Suriya ham Isroilga javob qaytaruvchi davlatlar qatoriga qo'shildi. Eslatib o'tamiz, IRNA agentligiga ko'ra 9-sentyabr kuni Eron Islom inqilobi qo'riqchilar korpus qo'mondoni Husayn Salomi Isroilni Suriya va Livanni janubiga bergan zarbalari uchun Tel-Avivga 5689 ogohlantirishini yo'llagan. Husayn Salomiga ko'ra, Eron Isroilni bu safar unutilmas tarzda jazolaydi va shu javobdan keyin Isroil hech qachon Eron va Yaqin Sharq davlatlariga qarshi hech qanday harbiy harakatlarga qo'l urmaydi. To'g'rirog'i, uni harbiy potensiali Eronni jazosidan keyin nolga teng bo'lib qoladi. Islom inqilobi qo'riqchilari korpus qo'mondoni Husayn Salomini tahdididan tushunish mumkinki, Tehron Tel-Avivga qarshi yo yadro quroli qo'llamoqchi yoki Isroilga 24 soat davomida beto'xtov ballistik raketalar orqali zarba bermoqchi. Endi Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiyni patriot tizimlari bo'yicha Italiya bosh vaziri Giorgia Melonidan elchilikni so'ragani bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Italiyani Messaggero agentligini xabar qilishicha, Vladimir Zelenskiy Italiya bosh vaziri Giorgia Meloni xonim bilan uchrashuvda Meloni xonimdan Oq uy va Kiyev o'rtasida elchilik qilishini yolvorib so'ragan. Zelenskiyga ko'ra, Qo'shma Shtatlar hukumati oktyabr oyini yakuniga qadar, aniqrog'i Amerika Qo'shma Shtatlarida saylovlar boshlangunga qadar Ukrainaga patriot raketa tizimlaridan ko'proq yetkazib berish kerak. Aks holda Kiyev bu tizimlarni saylovdan keyin ololmasligi mumkin. Havo mudofaa tizimlarisiz esa Ukraina urushda mag'lub bo'ladi. Shu boisdan Giorgia Meloni Oq uyga Kiyev nomidan murojaat qilib, Ukrainaga har bir donasini narxi 1 milliard dollarga teng
bo'lgan Patriot raketa tizimlaridan bir nechtan olib berish kerak. Italiyaning Messaggero agentligiga ko'ra, Zelenskiyda ayni paytda boshqa chora ham qolmadi. Boisi Washington Kiyevni o'zini bu turdagi murojaatiga yo'q deb javob berdi. Aniqrog'i Oq uy Kiyevga yana Patriot raketa tizimlari yetkazib berishdan bosh tortmoqda. Qiziq tomoni shundaki, hozir Ukraina hududida o'sha qimmat Patriotlardan qancha sonlarda mavjudligini Oq uy bilmaydi. To'g'riroq Kiyev Oq uyga frontga yaroqli Patriot tizimlari haqida ma'lumot taqdim qila olmagan. Negaki Rossiyaning Iskander raketalari ularni turgan yoki o'rnatilgan joyini o'zida yo'q qilmoqda. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.